Assalomu alaykum aziz muxlislar, siz Amerika ovozi kanalida xalqaro hayot dasturining navbatdagi sonini tomosha qilyapsiz. Studiyada men Odil Ro'zaliyev. Eronda 19 may kuni havo halokatida nobud bo'lgan Eron prezidenti Ibrohim Raisi, tashqi ishlar vaziri va yana bir necha odam bilan vidolashuv tadbirlari boshlandi. Raisining mayiti solingan tobut Tabriz, Qum, Tehron, Birjand shaharlari orqali olib o'tilib, 23 may kuni ona shahri Mashhadda Imom Ali Rizo maqbarasiga qo'yiladi. Prezident va eronlik rasmiylar ketayotgan vertolyot tog'li hududda tumanli ob-havoda halokatga uchragan. Raisi chegarada qo'shni Ozarbayjon prezidenti Ilhom Aliyev bilan qo'shma suv to'g'oni loyihasini ishga tushirish marosimida qatnashib, Tehronga qaytayotgan edi. Tergovchilar voqea sabablarini aniqlashga urinmoqda. Eron konstitutsiyasiga ko'ra 50 kun ichida yangi saylovlar o'tkazilishi kerak. Eronda 5 kunlik motam e'lon qilingan. Turli davlatlar rahbarlari, jumladan AQSh prezidenti Jo Bayden ta'ziya bildirgan. Amerika rasmiylari Raisining prezident, bosh prokuror va oliy sud raisi bo'lgan paytlarida inson huquqlarini poymol etganini, xususan 1988-yilda siyosiy mahbuslarni sudsiz o'limga mahkum etishda qo'li borligini eslatdi. Har bir odamning o'limini afsus bilan tilga olamiz. Hech kimning vertolyot halokatida o'lishini istamaymiz. Ammo bu uning faoliyatidagi haqiqatni o'zgartira olmaydi. Sudya va prezidentligi paytida qo'li qonga botgan, deydi AQSh davlat departamenti so'zlovchisi Matthew Miller. Eron vitse-prezidenti Muhammad Muxbir saylovgacha prezident vazifalarini vaqtincha bajarib turadi. Amerikalik tahlilchilar Raisining o'limi AQSh-Eron aloqalariga ta'sir qilmasligini aytadi. AQSh-Eron masalalarida Raisi eng muhim shaxs bo'lmagan. Eron oliy diniy raisi Oyatulla Ali Xomeney asosan bu masala bilan shug'ullanadi, deydi Vashingtondagi Yaqin Sharq institutidan Aleks Vatanka. Turkiya, Pokiston va yana bir necha mamlakat rahbarlari Raisi va maslakdoshlarining o'limidan qayg'uda ekanini aytib, o'z mamlakatlarida ham motam e'lon qildi. Isroil bosh vaziri Benyamin Netanyahu va mudofaa vaziri Yoav Gallant xalqaro jinoiy sud prokurori Karimxonning suddan ularni hibsga olishni so'rash qarorini keskin tanqid qildi. The outrageous decision by the Isroilning demokratik ravishda saylangan rahbarlarini hibsga olishni so'rash haqidagi xalqaro jinoiy sud prokurori Karimxonning jirkanch qarorini tarixiy ko'lamdagi ma'naviy jirkanchlik deb bilaman. Bu xalqaro sud sha'niga abadiy dog' tushiradigan qarordir, dedi Netanyahu. Prokuror Isroil bosh vaziri va mudofaa vazirini G'azoda o'tgan yil oktyabrdan beri davom etayotgan harbiy amaliyot paytida insoniyatga qarshi jinoyatlar sodir etganlikda ayblayapti. Netanyahu Isroil Hamas harakatining hujumiga javob berishga, o'zini himoya qilishga majbur ekanini aytirgan, xalqaro qonun doirasida prokuror ayblovlariga qarshi kurashishga so'z berdi. Bir necha sudyadan iborat komissiya prokuror taqdim etgan dalillarni o'rganib qaror chiqaradi. Isroil rahbarlari urush jinoyatlariga qo'l urgani haqidagi da'volarni inkor etyapti. Isroilni AQSh prezidenti Jo Bayden ham himoya qildi. We reject the ICC's application. Xalqaro jinoiy sudning Isroil rahbarlarini hibsga olish haqidagi arizasini qabul qilmaymiz. Isroilni Hamas bilan tenglashtirish to'g'ri emas. Isroil tinch aholini himoya qilishga urinmoqda. Hozirgi voqealarni qatl-om deb tan olmayman, dedi Bayden. Karimxon suddan Hamasning 3 nafar rahbarini ham hibsga olishni so'ragan. G'azoliklar bundan norozi ekanini bildirmoqda. Ular jabrdiydani jallodga tenglashtirishyapti. O'z yurtimizga ega bo'lish huquqimiz bor. Nega endi yurtimizni himoya qilishga da'vatlar uchun, kurashimiz uchun jinoyatchi deb tamg'alashyapti bizni, deydi bir g'azolik. Xalqaro jinoiy sud hibsga olishni buyursa-da, unda buni amalga oshirishga imkoniyat yo'q. Hibsga olinishi buyurilgan shaxslar sud nizomini imzolagan davlatlarga borsagina qo'lga tushirilishi mumkin. Isroil, AQSh, Xitoy va Rossiya xalqaro jinoiy sudga qo'shilmagan, uning qarorlarini bajarishi majbur emas.
AQSh Kongressidagi ayrim qonunchilar ham prokuror Karimxonning Isroil rahbarlariga qarshi da'volarini tanqid qilmoqda. Senatda respublikachilar sardori Mitch McConnell xalqaro jinoiy sudni adolatsiz sud deb atadi. Biroq mustaqil senator va o'tmishda Demokratik partiyadan prezidentlikka nomzod Bernie Sanders yahudiy bo'lishiga qaramay, xalqaro qonunni hurmat qilish kerak deya bayonot chiqardi. Irlandiyaning Yevropa masalalari bo'yicha vazirasi Jennifer Carol McNeil uning mamlakati xalqaro sud mustaqilligini qo'llab-quvvatlashini aytib, unga o'z ishini bajarishda xalaqit bermaslikka chaqirdi. O'tgan yili xalqaro jinoiy sud Rossiya prezidenti Vladimir Putinni ukrainalik bolalarni urush zonalaridan Rossiyaga jo'natganlikda ayblab, uni hibsga olishni buyurganida Amerika rahbari ham qonunchilari ham sud qarorini olqishlagan edi. Biroq endi ular sudga nisbatan sanksiya qo'llashga chaqirmoqda. Ukraina prezidenti Vladimir Zelenskiy g'arbdagi hamkor davlatlarni uning mamlakatiga harbiy yordam berishda sustkashlikda aybladi. Har bir qarorga ancha vaqt ketadi. Uni oxir-oqibat qabul qilishadi, ammo bir yil vaqt yo'qotgan bo'lamiz, deydi u. Zelenskiy g'arb davlatlaridan rus raketalarini urib tushirishda bevosita ishtirok etishni, Ukrainaga Rossiya hududlariga hujum qilish uchun g'arb qurollaridan foydalanishga ruxsat berishni so'rashini ham aytadi. Rossiyaning Ukrainaga yaqin hududlarida joylashgan qurol omborlarini nishonga olish uchun uzoq masofali raketalarni olishga umid qilyapmiz. Ertami kech olamiz. Axir tanklar va zirhli texnikani olishda ham shunday bo'lgan, dedi Zelenskiy. Biroq Ukraina Rossiyaning Belgrad kabi shaharlarida harbiy inshootlar emas, asosan tinch aholini nishonga olmoqda. Ukraina hujumlariga chek qo'yish maqsadida Rossiya prezidenti Vladimir Putin front chizig'ini chegaradan uzoqlashtirish kerakligini aytadi. So'nggi haftalarda Xarkov viloyatida ko'plab aholi punktlari ruslar qo'liga o'tgan. 20 may kuni 5 yil oldin hokimiyat tepasiga kelgan Zelenskiy prezidentligining so'nggi kuni edi. Mamlakatda harbiy holat sabab saylovlar bekor qilingan. Rossiya uni bugundan boshlab noqonuniy rahbar deb atamoqda. Shunga qaramasdan Qo'shma Shtatlar Ukrainaga yordamni to'xtatmasligini bildirmoqda. Ukrainaga berilayotgan havo mudofaasi tizimlari uni Rossiya raketalari, Eron dronlari va Shimoliy Koreya snaryadlaridan himoya qilmoqda. Ukrainaga o'z havo sarhadlarini nazorat qilishda, fuqarolarini himoya qilishda yordam berishda davom etamiz, deydi AQSh mudofaa vaziri Lloyd Austin. 15-16 iyun kunlari Shvetsiyada Ukraina bo'yicha xalqaro tinchlik anjumani bo'lib o'tadi. 100 dan ortiq mamlakat vakillari unda qatnashishi kutilmoqda. Braziliya rahbari Rossiya ishtirokisiz bunday tadbirdan foyda bo'lmasligini aytib, unda qatnashishdan bosh tortdi. Amerikalik tahlilchilarga ko'ra, jang maydonida yutuqlarga erishayotgan Rossiya hozirgi pallada harbiy harakatlarni to'xtatishdan manfaatdor emas. Xarkov oblastida qo'llari baland kelmoqda. Putin yoki uning generallari orqaga qaytadi deb o'ylamayman, deydi Washingtondagi Wilson tahlil markazidan William Pomerantz. AQSh prezidenti Jo Bayden ham, uning respublikachi raqibi Donald Tramp ham Xitoy masalasida qattiq siyosat yuritish tarafdori. Ko'plab sohalarda ishlovchi Xitoy kompaniyalari yillar davomida davlatdan pul olib keldi. Bu po'lat va alyuminiy, yarim o'tkazgichlar, elektr avtomobillar, quyosh panellarini ishlab chiqaruvchi, kelajak sanoatlarda ishlovchi kompaniyalar, deydi Bayden. Tramp ham Xitoyni tanqid qiladi. Xitoy shu topda og'zimizdagi luqmani ilib ketyapti. Oq uy mening siyosatimdan qaytdi. Nonimizni yeb ketishyapti, dedi u. Bayden ham, Tramp ham Xitoy savdo amaliyotlari xalqaro normalarga zid ekanini aytarkan Pekinni jazolamoqchi. Xususan Bayden Xitoyda ishlangan elektromobillarga tariflarni 100%ga, ayrim po'lat va alyuminiy mahsulotlariga 3 karra, yarim o'tkazgichlarga 2 baravar oshirdi. Biz Xitoyning ushbu sohalardagi ortiqcha quvvatiga qarshi turamiz. Eng katta sarmoyalarimizni Amerikaning toza po'lat va alyuminiy sohalariga qilyapmiz, deydi Bayden.
Amerika rahbari Trampning tariflar siyosatini qayta ko'rib chiqib shunday qarorga keldi. Tramp Biden o'ta kam va o'ta kech chora ko'rganini aytadi. Buni ancha erta qilish kerak edi. Boshqa avtomobillarga, ko'plab boshqa mahsulotlarga ham tarif qo'yish kerak, deydi u. Noyabr saylovida shu ikki nomzod yana prezidentlik uchun kurashadi. Biden ham, Trump ham ularning Pekinga nisbatan siyosatidan amerikalik ishchilar foyda ko'rishini aytadi. Xitoyning dengiz va elektronika mahsulotlariga tariflar ilk bor Trump prezidentligi paytida joriy etilgan. Biden ba'zilarini saqlab qoldi. Toza energiya kabi muhim sohalarni nishonga olayapti. Bu uning elektr avtomobillar hamda iqlim o'zgarishiga qarshi kurashga mo'ljallangan boshqa texnologiyalarni Amerikaning o'zida ishlab chiqarib, yuqori texnologiyalar bilan bog'liq sanoatlarda ustunlik qilishga qaratilgan rejasi bilan hamohangdir. Yana bir farq shuki, Biden o'z siyosatini katta yettilik kabi ittifoqchi guruhlar bilan uyg'unlashtirishga intiladi. Trump ma'muriyati tariflardan yaxshiroq shartnomalarga kelishish uchun foydalangan. Amerikaning o'zida ishlab chiqarishga sarmoya qilish, muqobil ta'minot zanjirlarini yaratish bilan ishi bo'lmagan. Buning uchun ittifoqchilar bilan hamkorlik qilishga oshiqmagan, deydi Yangi Amerika xavfsizligi uchun markaz tahlilchisi Rachel Zimba. Trump uning tariflar bo'yicha keng qamrovli, yirik milliardlab dollarlik yondashuvi yaxshiroq ekanini aytsa, Biden nishonli, maqsadli aralashuv samaraliroq ekanini ta'kidlaydi. Qanday bo'lmasin, Pekin javob choralarini hozirlamoqda. Amerikalik saylovchilar esa bu ikki siyosatga munosabatini noyabr oyida saylov uchastkalarida ifoda etadi. Azizlar, shu bilan bugungi dasturimizga yakun yasaymiz. Videolarimiz ostidagi izohlar bo'limida o'z fikr mulohazalaringizni qoldirishni unutmang. Men Odil Ro'zaliyev. Omon bo'ling.